Alaykum jigarlar, sizlar bilan bugun yana Shuhroxon Gaming kanali. Bugun sizlar bilan PUBG Mobile tarixidagi eng noyob 3 ta akkauntlarni ko'rib chiqamiz. Unday bo'lsa videoni boshladik. Videoni boshlashdan oldin 5 sekundcha vaqtlaringni olaman. Shunda pastga tushib, kanalga obuna bo'lib, like bosib, kommentariyaga chiroyli izohlaringni yozib qoldinglar do'stlar. Qani unda videoni boshlaymiz. Birinchi akkauntimizning ID'si mana bu ID. Bu akkauntimiz mana 84 уровень erib sotilgan arablarniki ID'siga yetib do'stlar. Buni noyobligi ID'sida 5 5 5 5 55 55 55 55 55. Do'stlar 10 ta 5 5 ta 55. Do'stlar, вообще zo'r akkaunt. RPlarni yashirib qo'y. RPlarni yashirmagan ekan. RP S8 sezondan boshlab o'ynalgan akkaunt S12 dan boshlab RPni full sotib olingan. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Buni superkari bormi? Bitta velosiped qo'yib qo'yibdi. Mashinaga bunaqa joylar ham ochib qo'yilgan. Keyingi akkaunt esa mana uning partnyori. Buni ham niki ID'si 52 52 52 do'stlar. Ikkalasi ham partnyor turib olgan, ham zo'r akkauntlar do'stlar. Bunday nik menimcha milliontadan bitta bo'lsa kerak. Endi ikkinchi akkauntimizga o'tamiz do'stlar. Ikkinchi akkauntimizni ID'si mana bu ID bo'ladi. Mana qaranglar do'stlar, nikini qaranglar. User 51 64 70. Niki вообще uzun akkaunt ham qaranglar. Xitoyskiy ana u ham bu birinchi sezonni ikkinchi sezonni zavo olingan. Do'stlar, bu chitermi bilmadim. Qaranglar, ikkinchi sezonda zavo olingan akkaunt, lekin bu yerda zava ko'rinmayapti, lekin zavo olingan. O'ynalgan matchlar bitta o'yin bilan zavo qo'ygan do'stlar. Qanday akkaunt bu? Tushunmadim. Ikkinchi akkauntimizga ham o'tamiz do'stlar. Uchinchi akkauntga uzr. Uchinchi akkaunt esa mana shu akkaunt. Buni ham nikini qaranglar. User 56 74 12 24 55 81 765. Nima bu do'stlar? Nima bu? Qarang, odamini bo'yi ham uzun. Mana qarang, odamning bo'yi uzun ham ko'rinmas odam. O'ynalgan matchlar 0 ta o'yin bilan qarang. Qaranglar, 0 ta o'yin bilan 20 уровень, 20 уровень do'stlar. Hozir o'ynalmaydi вообще bu akkaunt. 5 yil oldin ochilgan akkaunt, oldoviy akkaunt bu. Mana do'stlar qaranglar, o'zim akkauntimga o'tamiz. Sal bo'yi pastroq ham mana. Mana do'stlar, mening akkauntim. Do'stlar, mana akkauntimni ID'sini ham ekranga ham chiqarib qo'yaman. Bemalol durja tashlasalaring, birga o'ynab rang ko'taramiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. 20 ta likedan keyin kommentga hamma ikkinchi qism deb yozsa, bundan ham chiroyli va zo'r akkauntlarni ko'rsatamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling do'stlar.